Şaharda yürüyen payta bir kızımla tanışıp kaldım. 2007 yıl tanışıp. 2014 yıl biz turmuş kurduk. Hayalım bana. Yakış görüşüp turmuş kurduk. 2014 yıl 21. Oktyabr günü turmuş kurduk. Baxtli yaşagan damlarımız bo'ldi. Shu nikohimizdan keyin naligi har bir erkak kishi, yigit kishi orzu va havas qiladi-ku, kelini bir chiroyli liboslarda kelib, kiyoda otasiga, onasiga salomini berib, choyini damlab, xushmuomala jinozasiz. Ana shu kunlarimiz bo'ldi. Hayotimiz shunday davom etadi dedik, lekin hayot bir xil, bir tekizlamas ekan, past balandliklari bor ekan. Unga odam sabr qilishi kerak ekan. Sabr qilsa yetishar ekan. Biz ozgina yoshlik qilish shoshilib qo'ydik, yashasak sabr qilib yashasa bo'lar edi ekan. Uxlamay o'la, uxlamay o'la. Voy tavba qildim ha? Kelin degan ham shunaqa bo'ladimi? Hay kelin! Hay kelin! Ha kelin dedim ha? E turmaysizmi? E peşinde ham uxlaydimi adam? Ha peşin bo'ldi. Voy voy jon, uzr uxlab qolman. Uxlab qolman, uxlab qolman. E uyqu ham o'lsin. Nima balo? Onangiz uyqini ichida tug'ib qo'yganmisiz? Onamni aralashtirmang. E sizni onangiz onayu, men ona emasmanmi, ha? He odam degan peşinde ham uxlaydimi? Ha qaysi kelin peşinde uxlaydi? Menga basharingizni tuzday qilmang. Kelin degan salmidoq ochiq chiqra bo'lish kerak. Bildingizmi? Dilbar bo'ling. Gapirsam, teliz on karıç ha? Sarpezge koşup birkaç tildi hem koşup cönet organ eke anız. Hop hop oycan, nema avukat kali? Nemadır yegiz kili yaptı mı? E men gekerin. Enseyizi kotırmazsan gapirin, bereket hopkur. Yüzeyizi buruşturmayın, hop mu men ye? Birinci şu, birinci farzantımızga homilador bo'lgandan keyin boshlandi bunday kunlar. Dastlabki 3 oydan 7 oyligigacha o'shunaqangi bo'ldi. Aytishdi kattalar, onam aytdi, bolam homiladorlik paytida bunaqangi injiqlik, qaysarliklar bo'ladi dedi. Sabr qilib yashab tur, farzandli bo'lganidan keyin hammasi o'tib ketadi dedi. Keyin biz farzandimizni dunyoga kelishini kutdik. Baxtli kunlarimiz o'sh bo'ldi. 2015 3. avgustda dunyoga keldi. O'sha kungacha onam aytganidek sabr qildim. Hay o'tib ketar. Yaxshi bo'lib ketadi, yana keladi baxtli kunlarimiz. Farzandli bo'ldik. U biz mojarolarimiz keyin baribir tugamadi. Voy yetim allaqacha ovqatingizni tayyor qilib qo'ygan. Yana bitta yetimcha bolangizni olib ko'chaga olib chiqib ketgani qachon edi? Uxlab qopmanda oyijon, nima qilay endi? Charchabman-da ozgina. Voy nima ish qildingiz charchab, a? Nima ish qilib qo'ydingiz? Hey, oxirgi paytlar juda ko'p uxlaydigan bo'lib qoldingiz-da. Voy tavba qildim ey. Boshim ozgina og'riyatuvdi oyijon. E kelganingizdan beri boshingiz og'riydi. Jonimga tegdi boshingiz og'rig'iyam. Qachon qarama kelin bo'lib kelibsiz-u? Boshim, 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 boshim. Nima qilay axir? Atay qilganim yo'q-ku. Men qayerdan bilaman atay qilayotgandirsiz. Ha kelin olib keliga yochmadim-a? Nimaga qildingiz o'sha ovqatni? O'zim qilardim, sizga qiling dedimmi? Uxlayotibsiz-u, tushingizda qilasiz bu ovqatni menga. Ye? Siz ovqatingizni kutgan odam ochidan tirishib bo'ladi. Och qolaymi sizga qo'shilishib? Yana tili? O'n qarish buni. Hamma kimga aytay dardimmi? O'zingizdan bir ko'r. Onangizdan bir ko'r. Pesharamichi sho'rba bilsa, ya? Nima? Onamni gapirdimi? Onamni nima aybi bor? To'xtang!
Vaqtli yashadik boshida, yaxshi yurdik. Bir nafar farzandli bo'ldik. Keyin shu oilada kelishmovchilik, yetishmovchilik, tushunmovchiliklar sababli o'rtada bitta ikkita aralashuvlar sababli o'rtada bordi keldimiz ko'payib ketdi. Arizlab ketdi. Borib olib kelardim, bir hafta 10 kunda qaytib kelardi, yuradi yana 3-4 kunda arzimagan asabona qilib janjal qilib ketadi. Voy voy voy, bu keladi chakaga buncha baqmat ha? Bitta gapirib qoch. Voy voy voy, 10 tasini taqlab turadi. Onam sizga nima yomonlik qildi? Nimaga faqat onamni gapiraverasiz? Nima yomonlik qildi sizga onam? Menga qarang. Men sizga nima dedim? Ha? Birorta yomon gap gapirdimmi? O'zi sizga kelin bo'lib tushganimdan beri o'tirsam opoq, tursam sopoq. Hech narsa yoqmaydi sizga. Zada bo'lib ketdim-ku, oyijon. Qayoqdan oldingiz bu gapni darrov? Hadib o'rgataverasiz, oyijon. Zada bo'lib ketdim-ku. Menga qarang. Kelin poshsha, siz endi 18 yashar qizmassiz. Bitta bolani onasi bo'ldingiz. He, qanaqa kelinsiz? Boshqalarda ham kelin bor. Osha kelinlar ham qaynanasining gapini ikki qilmaydi-yu. O'zi bor-ku. To'g'risini aytsam, siz noshukur kelinsiz. Xo'pmi? Nima? Hali men noshukur bo'lib qoldimmi? Ha, noshukur. Shunaqa ekan-da, oldingni oqqan suvni qadri yo'q. Bo'lmasa, gapimni yaxshilab eshitib oling. Shukr qilib yashaydigan, sizlarga chidaydigan kelin topib oling. Tushundingizmi? O'rgildim sizlardan. Qaynona va kelin muammosi hozirgi kunda juda avj oldi. Chunki oilada, odamlarda diyonat kamaydi. Bir-biriga bo'lgan mehr sustlashdi. Kelin bir gapdan qolmay ters o'g'irlik gap qaytarsa, qaynona uni hadeb tergay berardi. Bir kun janjal chiqqan uydan 40 kun faiz baraka aridi deganlaridek, bu uyda ham hech tinchlik hukm surmasdi. Xudoyim, tilginan kesilsin, tilginan kesilsin. Voy, hozirgi yoshlarga gapira olmaysan. Bitta gapdan qolay deyishmaydi. Nima gap gapirsam bunga yoqmaydi. O'ziga kelib qolar desam, kundan kunga avj olyapti. Nima qilish kerak, ha? Nima qilish kerak? O'zim ham kelin bo'lib yolchimadim. Hech kim meni odam o'rnida ko'rmadi. Qachon qarama janjal, janjal. Bu uyda tinchlik yo'q. Yana oyimni gapiradi. Ko'ramiz sallaga qaysi kelin chidarkan. Hey! Hey kelin! Menga qarang! Hey! Qayoqqa ketyapsiz? Shoshmang! Yaxshi gapirdim. Tushuntirdim. Endi uyda, oilada ko'proq qaynona bilan kelin bo'larkan doim uyda o'tiradigan yigit kishimiz, erkak kishi ishlagani ro'zg'or tebratish uchun baribir tashqariga chiqar ekanmiz qora qozon qaynatishga. Ko'proq shu qaynona kelin uyda o'tirardi. Bu hamma narsani ham kelib chiqishi mana shu qaynona kelinni balkim kelishmovchiligi bilanmi? Ishdan kelaman, onangiz unaqa dedi, onangiz bunaqa dedi, qovog'ini soldi. Doim birga o'tirishgani uchun men u voqealarni ustida bo'lmaganman. Doimiy janjal shu qaynona kelinni ko'proq kelishmasligidan kelib chiqar shekilli. Darrov ketaman deysiz-a? Kelin, yo'l bo'lsin qayoqqa? A? Ketaman. Hey, menga qarang. Men sizga yomon gap gapirganim yo'q, xo'pmi? Bir og'iz gapirsam darrov ketaman deysiz. Darrov ketaman olasiz. Kelasiz, ketasiz. Kelasiz, ketasiz. Nima? Meni uyim karvonsaroymi? Kelib ketadigan. Aslida Zokir shaharga ishlagani borib, Niginani sevib qolib, keyin unga uylangan edi. Boshida hayotlari yaxshi kechayotgan bu oilaning kelinning bo'yida bolasi bo'lishi bilan teskarisiga, yomon tomonga o'zgara boshladi. Ammo bola tug'ilib ham hech vaziyat o'nglanmadi. Oila asta-sekin darz keta boshlagandi.
Kızım 3. Avgust'ta 7 yaş kötü oldu, 1. sınıfka bordi. Bil, sentyabrda. Hali ko'rmadim. Rasmlarini yuborib turishadi. Aytgan bo'lsa kerak. Onayni o'ldirib qo'y deb. Ertaga bu yerdan chiqsam ham baribir hech kim o'zimga aytadi-da, dada bekor qilgan ekansiz deb. Aybim bor, aybdorman. Nasib qilib chiqsam uzrimni so'rayman uni ota-onasidan. Kızımdan özür soruyorum. Şu ahırki peçlerini çün almayıp ben de. Erkeksiz o ki o böyle. Tarazını iki pallasını teyinçleşiz gerek o. Ben kızımdan kayıp kesin deyip uzatmayayım ben. Uzur dede. Ay bizden ottu. Her günü oruç cancel. Her günü topalan. Ben gem havas mı bu? Şimdi biz hala yaşımız. Tecrübemiz yok. Organıp getirmez. Kaçağını organesler. Aslar o şehirde tinç yaşasaylar, ben baktliyim ben. O yüzden baktliyip olasız. Şimdi hadip kel olursa, ket olursa, kel olursa, ket olursa. Bize yakasa o şehirde tinç oturgeni makulü. Ben bir yerde kelip koşunlar aldı da gep sözlerden kora. Benim hareket kılı yapman kudu da. Koldan keyince hareket kılın da. Hop. Aylan uçlap kalın. Aylan sizi kulisine. Hop oladı. Yeru hatınlı uğruşu... Doka romalını kuruşu deyişedi. Hakikatten hem nam tortup kalgen doka dek bu er hatınnin arazı ham tez orada yana kurup izge çüşken dek bulardı. Kaynağına ham el yurttan, konu koşunudan uyalıp bu ikkelesini yaraştıra verip çerçegendi. Otası ve onasının gapını iki kılmay her sefer Zokir borup yalınıp hatınını alıp gelerdi uyge. Zokir'nin qaynona qaynotasi ham qiziga nasihat berar, goh kuyoviga ham sal gapirib qo'yardi. 4 yillik birgalikdagi oilaviy turmush tarzi xuddi shunday davom etardi. Bo'ldi, endi shunaqa arazlab yurmasam. Demay menga. Qanaqa orzularimiz bor edi, a? Zokir aka, menga qop-qop va'dalar bergansiz, ammo bittasini ham ko'rmayapman. Nigina, men nima qilmayapman, shuni ayt. Ertayu kech, seni deb, qizimni deb ishlayapman. Bir kun undoq, bir kun bundoq. Sekinasta hammasi bo'ladi, sabr qilgin. Mayli, sabr ham qildim deylik, lekin bitta iltimosim bor. Hech bo'lmasa shuni bajaring, Zokir aka. Boshqa uyga ko'chaylik, iltimos. Alohida yashaylik. Axir bu uyda ukangiz bor-ku, ukangiz qoladi. Nigina erining topganiga qanoat qilmas. Alohida uyga chiqib ketishni kunu tun orzu qilardi. Ammo Zokir katta o'g'il bo'lib, hali ukalari yosh bo'lgani uchun yana alohida uy o'z-o'zidan paydo bo'lib qolmasligini bilib, hozircha ota-onasi yonidan keta olmasdi. Eru xotin tez-tez janjallashib turishardi. Yoshlarning qoni qaynoq bo'lganidanmi, dab tortmasdan og'ziga kelganini bir-biriga gapirishar va oddigina arzimas sabab bilan boshlangan janjal gazak olib kattalashib ketardi. Hatto oradagi farzand ham bu vaziyatni o'ngla olmadi. Yaxshi tomonga o'zgartira olmadi. Nigina, shundoq ham chiqib ketamiz. Faqat hozir emas. Ukam hali yosh bo'lsa, qanaqib ota-onamni tashab chiqib ketamiz. Singlim ham hali kichkina bo'lsa, keyin uy olishga ham hozir qurbim yetmaydi. Azgina ishlab pul topaylik, o'sha uyni ham olamiz. Qachon? Tuyani dumi yerga tekkandami? Uf. Bilib qo'ying, men bu uyda ortiq yashamayman. Nechta pichoq urganini o'zim bilmadim. Ekspertizada aytdi, 5 ta pichoq urilgan dedi. Yurak qismiga 5 ta pichoq urilgan dedi. 2 tami, 3 ta oldidan, 2 ta orqadan. O'zi bilasanmi? Bu uyga kegim ham kelmay qoldi. Har kuni kelishim bilan janjal. Kelin bo'lganingdan beri shu ahvol. Hali shunaqami? Men sizga yoqmay qolmanda? Menga qara, Nigina. Rosa injiqlik qilyapsan.
Onam qornida bolasi bor dedi. Indamadim. Endi mana bola tug'ildi. Qaytanga kundan kunga injiqlashib boryapsan. Bir onam bilan, bir man bilan, bir singlim bilan urushasan. Sal o'zingga ke. Sabr qilishni bilasanmi? Meni ham asablarim bor. Bo'ldi, yetar. Oilangiz bilan hammalaringiz meni kamchiligimni qidirasizlar. Meni ham jonimga tegdi. Charchayapman. Alohida uyim bo'lsa deyman. Sizchi, menga e'tibor ham bermaysiz. Faqat mendan ayib qidirasiz. Oilaviy ayib qidirasizlar. Senga gap o'qtirib bo'lmaydi, bilasanmi, jonimga tegding. Oxirgi paytlar mana shu uyga ham kelgim kelmay qoldi. Seni deb. Meni ham sizni ko'rgim kelmayapti. Nima? Hali shunaqami? Unaqa bo'ladigan bo'lsa, qani yo'qol uyimdan. Ketaman. Sen shuni bilasan. Kelasan, ketasan. Ketasan, kelasan. Jonimga tegding. Yo'qol. Meni ham jonimga tegdi. Sizga tekkanimdan beri o'zini ushnolik ko'rganim yo'q. Uning boshingdan qosin. Ming la'nat. Qayerdan ham senga uylandim o'zi. Hey, men bu kiyimlarni yuvib qo'ysang o'lasanmi? Ha? O'tirishingni qara. Boshqa kiyimingizni kiying. Sizda boshqa kiyimingiz yo'qmi? Qo'lim tegganda yuvaman. Azgina dam olishga berasizmi? Hey, sen nima qilib charchading o'zi? Bolamizga singlim qarasa, uyni yarim ishlarini onam qilsa. Kimsan o'zi? Kelinmisan? Eringni bir tinga olmaysan. O'zingiz kimsiz? Siz ham bir oddiy odam. Onamnikiga borib keldim. Ha. Oningiz man kelgunimcha gijgijlagandir-da, onasinikiga ketgan deb. O'zi shunaqa yo'q joydan janjal chiqarasiz. Ey, shu onamni qo'shmasang o'lasanasan. Onamda nima ayib? Tur bor onangnikiga ket. Qaytib kelmaydigan bo'lib. Ketib ham ko'rdim. Baribir orqamdan itday yalinib borib qaytarib olib keldingiz. Nima? Nima deding? Kim it? Kim it? Kim it? Sen hali menga qo'l ko'taryapsanmi? A? Dadamga hammasini aytaman. Seni dabdalingni chiqaradilar. Bor, o'sha dodingni dadangning oldiga borib et. Bor, dadangga borib hammasini chaq. Mana aytaman, o'sha noshukurligingni, besabrligingni, hamma narsadan norozi bo'lishingni aytaman. Norozi bo'laman-da. Uyingizga qul bo'lib kelganman. A? Noshukurlik qilaman-da. Dang'illama uyim, tegimda mashinam, ustimda bir kiyimim bo'lmasa, noshukurlik qilaman-da. Topgan tutganingiz faqat mana shu uyga ketadi. Agar boshqa uyda yashaganimizda hammasi boshqacha bo'lardi. Yo'q, topganingizni faqat shu uyga tashlaysiz. Sizga tegib o'zi nima topdim? Shu kattalarda ham o'rtada aralashuvi sabab bo'ldi-da bunga. Xarakterlari yaxshi edi. O'zi pazanda edi, yaxshi ovqatlar pishirib. Ana bu kurslarda o'qigan bir xushmuomalalar yaxshi edi oilada. Kuzatib o'tiraman, ikkosini ham muomalasi yaxshi. Onamga endi qaynonaga keladigan bo'lsak, onam o'zi ham qiyinchiligida katta bo'lgan. Keyin ozgina shu dadamizni ichkilikka ozgina rojo qo'ygan. O'sha paytlarda ozgina nima deydi, bosim bo'lgan, boshqa bo'lgan. Onam qiyinchilikni ko'rib katta qilib turmushdi. Endi ko'proq ayolimizga keladigan bo'lsak, ayolimiz bir xil payt yaxshi yuradi, bir xil payt ob havoga o'zi o'xshab o'zgarib oladi. O'sha paytlar baribir erkak kishi bilan nima bo'ldi? Nima deydi? Qayning xafa qildim, onam yo bir qattiq gapirdim desam, yo'q, hech narsa deydi.
Haydi ben aylandı taşkoriga çıkıp gitmem. Köçeke işleyen. Keçke gelemem. Haydi bugün maşına kapı oldu. Oycan kovakını salı birbdi. Min bilen gaplaşma yaptı. Maşına da mayda çüyde gaplar. Tur yıl devamı da. Bana şu cinayetli kılışım ya. Belki benim sababçı bu ya. Ama? Aslında? Başka bir boy ve çarağı getirsen bolerken. Nima deding? Hoy menga qara. Qo'rqasanmi? Bu o'ldirib qo'yaman, tushundingmi? Zino ocha. Nima qilyapsan? Hey, qoch qo'yib qara. Hoy, nima qilganing-a? Nima qilganing bu? Oyi, buni nima deyotganini bilasizmi? Ozdan nima so'z chiqayotganini bilasizmi? Hoy, qo'l ko'tarma. Qo'l ko'tarma. Ayting chakagini o'chirsan. Hey, menga qarang kelin. Siz ham sal tilingizni tiysiz bo'lmaydimi-a? Sizga kerakmi shu narsa? Qarab tursun hali o'g'lingiz. Dabdalasini chiqartiraman. Oy, chakagingni o'chir deyman men senga. Bor chiq yo'qol uydan ket. He, menga qara. Bor, bor, bor. Men o'zim gaplashib qo'yaman. Bor, bor, bor chiqqin. Bor, o'zingni bosma. Tushuntirib qo'ying bunga. Ha, tushuntirib qo'yaman. Bor. Eh, xudoyim, ha. Nima bo'ldi ekan deb mana. Ay, menga qarang. Bir kun tinch o'tirasizlarmi o'zi, ha? Vay, avazların yetti mahallege yetti ya. Siz üyelmesiniz. Bana ben üyelemem. Dostum var, düşmanım var. Bu ne bakıyorsunuz ha? Tınç oturası mı ha? Duyup gittim hamasıdan. Siz hem oppo koymazsınız. Ben uyda yok baydım. Oğluyuzu kinnalaşı bilesiz. Ana, orasını kege gitti. İşkim iyiydi, oğluyuydu. Sileye ne kere yana? Vay, ben gekarayım. Bu ne bakıyorsunuz ha? Bu ne bakıyorsunuz? Kim kendini yaptı? Kim yapırıptı? Ha? Sallarga yapırken uzun akma var. Canım yiyem deyip gitti. Kaçtan hem şunu kelin kıldım ha? Kurgen kunum kurup gitsin ha? Salam aleyküm ayı. Ve aleyküm esselam. Ki, otur çay iç. İştahım yok. Ben yakarım oğlum. Ne var ama cüdeyem sağındım. Hatının yem, sanem. Bir pes gireyi demiyseller. Ortada balaga cebir kılıyapseller. Kaçan geçe arazilip yaşaysallar ha? Koruyap siz o ayı kilinizi kılıklarına. Rasa canım getirdi bunu iz. Ben yakara oğlum. O maniki mez. O saniki. Uzinki o. Üylensemem şünge üylenemen. Üylenmesemem şünge üylenemen deyip. İki ayağını bir yetike tıkıvaldın. Orası sevişim yurdularin. Ben seni mecburlam üylentirgenim yok can balam. Ha, indi birbirini düşüngün de. Hatınini incikliğini bilemen. Ha, senem akıllı bol. Yolunu kılıp kolge al hatınini. Oye. Bu noşkur kiliniz. Keti uğradı, keli uğradı. Ben barıp op keli uğraman, o yana ketip kolu uğradı. Koruyak sizi bu ne? Canım giyem teyip ketti ozu. Bu ne ki hayat? Bilemen. Hatının tülü cahlikine çıkken. Vakt otup ozu gekip kolar, can bana. Kudalarımı aldı da beni üyetke koyma git. Barıp op kegin. Bıptı. Oylap koraman ayı. A çay içmiysen mi? Çay içmiyim ben. Şorlik bolam ha. Ben bundan gelin çüremem deyip oylama geldim. Zakir, tohta bolam. Ha? Tohta bolam. Havayı? Ne makalıp olsayam? Şu bugün, hatınıyla üyüge otup apkegin can bolam. Hala yaşlılar. Sen ağırrağ bugün can balım. Hazır ki yaşlar ozu şu bu sekerek de ha. Sen gel lağ yetim yanasılar. İkelenen bir hılsallar. Çünkü hiç geliş almayapsılar. Mene ki o hatanın bir tingi amiydi. Meyli. Bir gün mes bir gün alakada çıkarsam üşende kutular ben oğlum. Sılar tınç yaşasayla bu oldu. Ayı. Mene hali bir yere çıkıp geçiş niyetim yok.
Ukam hali yosh. Keyin odamlar nima deydi? Bu gapni bir yetdingiz boshqa etmang. Ukam katta bo'guncha mana o'zimni tiklab uy joyi g'amini ko'rarman. Keyin bir gap bo'lar oyi. To'g'ri aytasan. Bilmadim-da bolam. Sen uy joy qilganingcha bu kelin bilan qanday yashayman uni tushunmadim. Birorta gapimni ko'tara olmaydi. Oyi. Siz ham bo'lmasam shu paytgacha hech narsa demangchi, qani nima bo'larkin oxiri ko'raylik. Nimani bahona qilarkin? Mayli, mana ishga ketdim, oyi kechga qolyapman. Qaytishimda nevaringiz bilan kelinizni olib kelishga harakat qilaman. Bu boshqa gap, bolajonim. Menga qara. Yo'lda yaxshi u bu narsalardan olib kirgan quruq qo'l bilan kirmagin, ha? U bu narsa olib kir. Insobga keltirgan xotiringni, xo'pmi? Katta bo'ldik, o'rtada bolamiz bor. Bolamizga qiyin bo'ladi deb san azab sulab yo'lga sosak bo'ladi, o'g'lim. Bo'ldi, oyi. Siqilmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Mana bolajon. O'ylamang. Xo'p. Xo'p. Yuzi ko'zing bormi demay, bir-biriga haqoratli so'zlarni ochisharkan, bu ikki er-xotin ertasini aslo o'ylamasdi. Nihoyat dars ketgan kosa bir kuni sindi. Xotini butunlay tonini teskari kiyib qaytib kelmaydigan bo'lib ota uyiga ketib qoldi. Shubha gumonlar ham bo'ldi. Balkim bir yoqtirgani bor, balki yaxshi ko'rib yuradigani bordir. Men bilan turmush qurib shashilgandir dedim. Hoy! Hoy to'xta! Hoy to'xta dedim. Kim edi u? Kim bilan xiringlashib xayrlashding? Hech kim. Qayerdan bilaman uni kimligini? Men xiringlashganim ham yo'q. U taksi. Kim mal deyapsan ey? O'z ko'zim bilan ko'rdim-ku. Menga qarang, o'zingizni bosing. Men o'zingizdan ketganman. Menga xo'jayinlik qilishni yig'ishtiring. Bundan keyin tuhmat ham qilmang. Hoy. Ortimdan shunaqa kuzatib yuraverasizmi? O Nigina, sen hali ham meni xotinimsan, shuni bilasanmi? Ota-onam, uni ota-onasi hammalari qarshi edi. Hayoting bo'lmaydi, hayoting bo'lmaydi dedi. Balki shu bola yetim bo'lmasin, shu bolani baxtini ko'raylik deb xalq tirishdim, bir 4 yil yashadimda uylanganimdan keyin. 2017 kadar yashagan bo'lsam, uni yo'q u yerda bo'ldi 1 yilcha. Ana shuni ichida to'g'ri uyda ko'p janjal bo'lardi. Otasi aytardi, onam aytardi. Hayoting bo'lmaydi, yashasha olmaysan, kelisha olmaysan. Yo, eplab yashaylik shu bolani yetim qilmaylik deb shuncha harakat qildik bo'lmadi. O'sha kuni qandaydir bir yurakka botadigan og'ir haqoratli so'zlarni aytdi. Mana shu yerga kelib qoldik. Senga javobini berganim yo'q. Qadamingni o'ylab bos, tushundingmi? Menga qarang, keting bu yerdan. Har birta taksidan o'tgan ketgan narash qilaverasizmi? Jonimga tegdi. Ko'rishni ham istamayman sizni. To'xta Nigina. To'xta. Kinorsan. Nigina xuddi shunday arazlab onasining uyiga ketib qolaverardi. Eri Zokir esa bo'zchining moksidek qaynotasinikiga qatnab, xotinini yana qayta o'z uyiga olib kelaverardi. Bu arada ikki oilaning orasida ham bu ikkala yoshni deb salgina sovuqchilik oralab bo'lgan edi. Asl maqsadi boshqa hovliga chiqib addeni yashash bo'lgan. Yo'qol. Qo'yvor, qo'limni. Jonimga tegib ketding. Qo'yvor. Sendagi xotin bilan yashaganman ahmoqman o'zi. Olash ishlaringni. Yo'qol. Yo'qol ko'zimga ko'rinma. Bolamni ham olib ketaman. Qanaqa bola? Bolada umuman haqqing yo'q. Sening haqqing yo'q, tushundingmi? Bitta o'zing kelganmading, bitta o'zing ketasan. Bor yo'qol. Bola faqat sariki emas, bola mariki ham. O'chir ovozingni. O'chir ovozingni, hozir bir nima qilib qo'yaman. Ajrashaman. Ajrashaman? Bolani o'yladingmi? Bolani taqdirini o'yladingmi? Bolani taqdirini. Ik qo'y var. Menga qara. Agar sen bolani o'ylaganingda boshqa uy olib, olib chiqib ketgan bo'larding bizni. Senga faqat shu uy kerak. Oilang kerak. Anetaga xotining bilan bolang kerak emas. O, to'g'miya, qanaqa to'g'miya xotinsan? San xohlayotgan uyni katta xolaynikidan olib beramanmi? Tushingda ham ololmaysan.
Men ahmoqman, sen yaxshi ko'ribsan yerga tekkan. Qanaqa besabr xotinsan? Tur yo'qol. Ketaman. Yo'qol hozir bir nima qilib qo'yaman. Men sen bilan ajrashaman. Sudga beraman. Aliment undiraman. Tushundingmi? Hali bu qilganingga ko'rasan sen. Bor yo'qol. Bilganingni qil. Ahmoq. Asl bashering shu ekanda sana. Iflos. Ming la'nat senga. Shuna qilib yurib 2018 20 fevral kuni bizni sudga chaqirdi fuqarolik sudiga aliment bo'yicha. U yerga bordik, tushuntirdim. Sudya aytdi, kelishinglar rad qilsanglar bo'ladi dedi. U yerdan chiqdik, shu bog'larda, Xo'jaobod bog'ini aylanib yaxshi xayrlashib ketdik. Oradan 2 kun o'tib chaqirtirdi, ayolim chaqirtirdi, kelib keting dedi. Bordim shu. Ke yur borib yashaylik men bir borib ishlab kelay. Addini uy qilib chiqib ketamiz rasi uydagilar bilan agar kelisha olmayotgan bo'lsang otam bilan onam bilan deb. Shunga borgandim, o'rtada janjal chiqdi, kelisha olmay qoldik o'sha yerda ham. Men borib yashamayman, addini yashayman. Ajrashay desa, bola o'rtada. Bolasini o'ylab ham ajrashgisi kelmasdi. Zokir bir harakat qilib vaziyatni o'z qo'liga olish uchun xotinini fikrdan qaytarish uchun ham yana bir karra qaynotasining uyiga boradi. Qaynona va qaynota har galigidek yoshlar o'zaro gaplashib kelishib olishsin deb o'zlarini xol qoldirishadi. Biroq bu qoni qaynoq er xotin bir-biriga bo'ysunishni istamasdi. Allaqachon oradagi rishtalar asta-sekinlik bilan uzilib bo'lgan edi. Bir oilani nafaqat muhabbat asosan er xotinning bir-biriga bo'lgan hurmati asrab turishini bular aslo tushunib yetishmagandi. Xotinining turli haqoratlari erini o'z qolipidan chiqishiga olib kelayotgandi. Shayton allaqachon bularning orasida ildiz otib ulgurgandi. Bobosi borida tashqarida o'tirgandi, biz ichkarida uyda qishti kuni sovug'ida o'sha yerda er xotin maslahatlashib o'tirganda gaplashdi. Lekin meni sabrimni ko'p sinayapsan. Men endi sabr qila olmayman. Istamayman ham. Sizni ko'rishni ham xohlamayman. Nima? Darrov boshqasini topib oldingmi? Nima deb o'ylasangiz o'ylavering. Men endi qaytib bormayman. Yashamayman ham. Dadam xohlamasa-la, kvartiraga chiqib ketaman. Bitta o'zim yashayman. Demak, hammasini reja qilibsan-da? Unda men ham aytib qo'yay. Bolammi? Hayotda senga bermayman. Buni ikkala quloqing bilan eshitib ol, tushundingmi? Men bilan yashashni xohlamaysanmi? Demak, bola bilan ham yashamaysan. Ola olmaysan bolamni. Nima desam tinch qo'yasan meni? A? Ket bu yerdan. Sen ham erkakmisan? Ket degandan keyin ketadi odam. Ey, o'chir ovozingni, Nigina. Jahlimni chiqarma, Nigina. İçip turarmidingiz? İçip turardim. Yo'q, o'sha kuni ichmagandim. O'sha kunlari 10-15 gün içmedim. Özü muammolar yeterlilik sebeple içmedim. İflas. Kim iflas? Borib onang bilan singlingga aytasan bu gapni. Oy, men onam bilan singlimga til tekkizma, tushundingmi? Sani uchratgan kunimga ming la'nat. Sani shunaqa la'natligingni bilganimda basharingga ham qaramasdim. Yo'qol uyimdan. O'zing la'natsan. Sen qashoqqa kim ham tegardi? A? Adashib man tegdim-da. Erkakman deb karillaysan. Cho'ntagingda bir tiyin puling yo'q. Voy, o'chir ovozingni, hozir bir nima qilib qo'yaman. Nima ham qilarding? Urasanmi? A? O'sha zahoti yo'q qamattiraman. Umringni turmada chiritaman, bildingmi? Jim bo'l, Nigina. Hali kuching xotin kishiga yetadigan bo'ldimi? Hezalak. Shaytonni urochsan. Afsus, buni endi bildim. Ketsam ketaman. Lekin seni tinch qo'ymayman. Har bitta gaping uchun javob berasan. Bor yo'qol. O'zi latta bo'lib turibsan-ku. Tag'in katta ketasan. Yo'qol. Nima deding? Nima deding, iflos? Nima deding? Oy, o'chir ovozingni, tushundingmi? Bir nima qilib qo'yaman hozir. Hali sen erkakmisan, ha? Sen latta, sen latta!
Ovozingni o'chir. Onangni etagiga osilib yuraver, xo'pmi? Jim bo'lasanmi, yo'qmi, iflos? Haqoratli so'zlar qo'shildi. O'rtada bolada haqqing yo'q, bola seniki emas. Biz addinni yashaymiz. Yashasang boshqa yerga chiqib yasha deb nima qo'yildi? Qattiq haqoratlar bo'ldi. Onam, singlim qattiq o'rtaga qo'shildi shunda. Bilmadim shu yerda xonasida o'shalar u xonasida pichoq bor degan xo'jalik pichog'i. Shu xo'jalik pichog'ini pichoqlab qo'ydim. Bir nima qilib qo'yaman dedim. O'ldir, ha? To'xtab tur hali. It kunini boshingga solaman. Kuzining oldida boyvachchaga yerga tegaman, tushundingmi? Nima bo'ldi? Bo'ldi dedim. Nima qila olmaysan? Qizingni ham qila olmaysan. Bola chunki saniki emas. Nima? Nima? Bola sandan emas, tushundingmi? Nima deding? Nima deding? Dada! Jahl chiqqanda aql ketarkan. Odamzod odamiyligini yo'qotarkan. Zokir ham jahl ustida xotinini pichoqlab qo'yadi. Bilib bilmay o'zini xotinidan, farzandini onasidan, bir oilani qizidan ayirib qo'yadi. Bir soniyalik jahlning eng oliy nuqtasida u juda mudhish jinoyatni sodir etadi. Bu bilan u o'zining ham kelajagini yemirganini, barbod qilganini anglamaydi. Anglab yetganida esa kech bo'lganini tushunib yetadi. Men vergan maqsadim odam o'ldirish emas yoki boshqa qilish uchun emas, olib kelib yashash uchun borgandim. Uje o'zimga kelganimda qonga bilanib yotgan edim. Nigina! O'zimga kelganimda qo'limda pichoq, ayolim yerda qonga belanib yotardi. O'zim ham qo'rqib ketdim. Qo'limga qaradim, qo'llarim qon. Pichoqni darhol tashladim. Bular ish bo'lganini uje o'ylab ko'rdim, uje kech pichoqni qo'yib qo'limni yuvib nima qilib qo'ydimni o'ylandim, o'sha yerda turdim ozgina o'ylanib turdim. Jinoyat qilib qo'yganim o'sha kechligini bildim. Men o'zimga kelganimda jonim uzilib bo'lgan edi. Keyin tegishlarga xabar berdim. Ming afsuski, yana bir inson hayotdan ko'z yumdi. Yana bir farzand onasiz qolib, yarim yetimga aylandi. Yana bir yosh yigit panjara ortiga ketdi. Ularning bari ikkala tomonning ham oilaning hurmatini tushunib yetmaganidan, noshukurlikdan sodir etildi. Zokir 97-chi modda bilan uzoq yillarga qamaldi. Ikki o'rtada bir bola 20 yildan ortiq yetimlik davrini suradigan bo'ldi. 4 yoshgacha ota-onasini ko'rgan bu qizaloq ertaga 25 yoshida otasini ko'rganida uni kechirarmikin? O'z onasini o'ldirgan otani qayta ota deb qabul qilarmikin? Ammo oxirgi pushaymon o'zingga dushman deb bejiz aytishmagan. Endi ming pushaymon yegan bilan o'lgan tirilib kelmaydi. Faqat afsus qilishdan, tavba qilishdan boshqa hech narsa qo'lidan kelmasagan insonni. Qiziz sizni qanchalik yaxshi ko'rardi? Yoki mehr qochganmidi 4 yil mobaynida? Men 2 yarim bu ishimiz bo'lishdan 2 yarim yashar edi o'sha paytda. Juda yaxshi edi. Dadajon, dadajon. O'sha paytlarda yaxshi edi. Har doim kech kelaman, 9-10 da kelsaman, 2 ta konfet ko'tarib kelaman, shuni kutib o'tirardi uxlamasdan. Dadajonim keldi, dadajonim keldi.
yaxshi ko'rar edi. Endi hozir bilmadim. Qancha o'tirdingiz, qancha qoldi? 4 yil 9 oy o'tirdim. 11 oy qoldi. Hozir kalamga chiqdim. Afsuslaringiz haqida gaplashaylik. Afsuslaringiz bormi? Afsuslanyapsizmi yoki afsuslarim bor? Birinchi o'rinda ota-onamni. Yuzini yerga qaratdim. Jinoyatchi qotil degan tamg'ani, qotildi ota-onasi degan tamg'ani olib berganim uchun afsuslandim. Farzandimni onasidan ayirganim, o'zimni guldek umrim, chiroyli hayotimni xazon qilganim uchun shunday yaxshi kunda, tinchlik kunda mana shu panjara o'rtada o'tirganim uchun afsuslandim, pushaymonman. Fikr qiling, sizning birgina xatoingiz onangizni qaratadi. Sizning birgina xatoingiz bir ayolni beva qiladi. Unutmang, sizni birgina xatoingiz tufayli norasida go'daklar yetim bo'ladi. Ular kechalari yig'lab, sizni qarg'ashidan oldin to'g'ri yo'lga qayting.